Я что могу сказать? Решение принято. Я вообще не стал комментировать. Nima desam ekan, qaror qabul qilingan. Men buni sharhlashim to'g'ri bo'lmaydi. Men garchi hukumat mulozimi bo'lmasam ham davlatga ishlayman. Agar qaror qabul qilingan bo'lsa, men unga sharh berishim o'rinsiz. Agar bu masalada mening shaxsiy fikrimni so'radigan bo'lsangiz, O'zbekiston taraqqiyotining hozirgi tarixiy bosqichida aftidan atom elektr stansiyasi kerak deb o'ylayman. Chunki O'zbekiston rahbariyati amalga oshirmoqchi bo'layotgan iqtisodiy sakrash katta, juda katta energetika sarfini taqozo qiladi. Hozirgi bosqichda AES energiya olishning eng samarali yo'li bo'lib qolmoqda. Xavfsizlik masalasiga kelsak, bu borada bir tomondan professionallarning fikri, ikkinchi tarafdan esa shubha qiluvchi odamlarning fikrlari bor. AES shunday masalaki, hech qachon bir fikrga kelib bo'lmaydi. Unga qarshi odamlar albatta bo'ladi. Mening nazarimda O'zbekistonda bu masalada bahslar bo'layotganining o'zi e'tiborga sazovor. Bu kabi muhokamalarning borligi yana bir marta o'zgarishlardan dalolat beradi. Bir necha yil avval buni tasavvur ham qilib bo'lmasdi. Это вопросы Честно говоря, как директор свободной экономической зоны Навои, to'g'risini aytganda, Navoiy erkin iqtisodiy zonasi boshlig'i sifatida men bu savolga javob berishim qiyin, chunki bu mening vakolatim doirasiga kirmaydi. Ammo shaxsiy fikrimni so'raydigan bo'lsangiz, men bunda hech qanday yomon narsani ko'rmayapman. Men buni o'zim Rossiya fuqarosi bo'lganim uchun aytayotganim yo'q. O'zbekiston o'z siyosatida mintaqaviy afzallikdan kelib chiqayotganini ko'rganim yo'q. Bu biznes. Agar Rossiya shirkati O'zbekistonga sarmoya kiritishga qaror qilgan bo'lsa va Amerika yoki boshqa davlatning shirkati sarmoya kiritmaslikka qaror qilgan bo'lsa, bu biznesga aloqador bir qarordir. Bu yerda siyosat yo'q. Bilasizmi, birinchidan eng katta muammo ishsizlik degan fikrga qo'shilmayman. Bu faqat son emas, balki sifat masalasi ham. Juda ko'p joylarda qaytaga malakali mutaxassislar yetishmasligi kuzatilmoqda. Ishsizlik bu albatta ish yo'qligini anglatmaydi. Ehtimol malakasi yetishmaydigan odamlarga ish yetishmayotgani haqida gapirish to'g'riroq bo'lar. Bu joyda albatta ishchi kuchi ortiqchaligi bor. Ammo gap faqat ishchi o'rni yaratish haqida emas, balki inson kapitali, malakali ishchi o'rni yaratish haqida ham. Ya'ni ish o'rnining sifat darajasi muhim. Bu ma'noda biz hozirgacha 400 ga yaqin ish o'rinlarini yaratdik. Men O'zbekistonga kelganimcha uzoq yillar Moskvadagi O'zbek madaniy avtonomiyasiga rahbarlik qilganman va mehnat migratsiyasini yaqindan kuzatganman. Oxirgi kuzatishlarimdan xulosa qilishim mumkinki, hozir Rossiyada aynan o'zbekistonlik migrantlarning yetishmasligi kuzatilmoqda. Bu nima degani? Bu O'zbekistonning o'zida ish kuchiga talab ortyapti degani. Mamlakatda ayniqsa malakali mutaxassislarga talab nihoyatda yuqori. Albatta, qandaydir raqamlar bor va migrantlar oqimi dramatik tarzda tushib ketmagan bo'lishi mumkin. Ammo sifat jihatidan qandaydir o'zgarish sodir bo'lganini sezish qiyin emas. Но качественно изменения произошли очень значительные.